Yani aytmoqchi bo'lganimiz insonda mana Ramazon oylarida shunaqa bir ibodatlarni qilib qolishga, Qur'on o'qishga vaqti bo'ladi, lekin qilmaydi. Aldangan inson. Shu Ramazon keldi deguncha bo'ldi, dam bo'ldi. Kino ko'rib, telefon titratib, Facebook'ni ochadi. Yoki bo'lsa anu TikTok degan narsalar bor. Yana ba'zi narsalari bor. Shuni ochadi, o'tiraveradi mana shunda. Vaqt o'tkizib. Alloh taolo saqlasin, mana bu musibat bu. Bu ya'ni inson xursand bo'ladigan narsa emas. Bu narsa musibat. Demak, mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam butun ummatga nasihatgo'y bo'lgan kishi, butun olamlarga rahmat qilib jo'natilgan kishi. Mana shu Rasululloh bizga achinib gapiryaptilarki, sog'lomlik va hamda bo'sh vaqt bu Allohning ikkalasi ham ne'mati bo'lishi bilan birgalikda ko'p odamlar mana shu narsada aldangan. Vaqtga rioya qilib qolish kerak bo'ladi. Demak, mana bizi mavzuyimizga tegishli bo'lgan narsa shuda. Bu kitobimiz nomi Hifzul Umr, umrni saqlashlik edi. Ha, demak, mana shunga rioya qilib qolish kerak. Demak, 7 ta narsadan oldin amalga shoshilib qolinglar deyapti. Sizlar faqat bir faqirlik holatini kutib turibsizlarmi? Mana hadisda kelyapti bu narsalar. Faqirlik holatki, ya'ni munsiya, ancha-muncha narsani unuttirib tashlaydigan faqirlik holat. Ya'ni bu degani shunaqa insonga faqirlik kelib qoladiki, bu amalni unuttirib tashlaydi. Ya'ni bu degan shu tirikchilik bilan mashg'ul bo'lib qoladi. Faqat shu narsa bilan bo'lib qoladi. Ibodat, namoz, niyozi, boshqa narsasi tuzuq quruq qila olmaydi. Chalapula bo'lib ketadi hamma yo'q. Mana shu holatni kutib turibsizlarmi sizlar? Mana shu holat kelsa kim amal qilasizlarmi? Qila olmaysizlar. Balki hozirdan qilib qolinglar. Aw g'inan mutg'iya yoki bo'lsa boylik kelishini kutyapsizlarmi? Ha, shu bir qo'limga 3-4 so'm pul tushib qolsa, keyin bir ibodat qilib yotaman. Ha, shuni aytdi-da masalan ba'zilar. Ha, bir oz-moz ishlab olsam keyin ilm o'qiyman deydi. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Inson albatta qiyinchilik ko'rishlik kerak bo'ladi. Shuning uchun ham ulamolar aytgan gapi, ya'ni rohat bilan erishilmaydi. Bu ilm rohat. Bu rohatga siz qo'y go'shti yeb ilmga erisha olmaysiz. Balki inson albatta o'zini och qoladi, to'q qoladi, gap eshitadi, har xil holatlar bo'ladi. Mana shu narsalarga sabr qilish kerak bo'ladi. Bismillahi rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalomu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sohbihi ajma'in va ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ibn Jauziy rahimahullohni umrni saqlash deb nomlangan kitobini dars qilib boshlagan edik. Xo'p, o'tgan safargi darsimizda bitta dars qilgan bo'ldik. Xo'p, o'tgan safargi darsimizda asosiy mana shu kitobni Ramazon oyi mana yaqinlashib qolganligi munosabati bilan boshlaganligimizni aytib o'tdik. Chunki nimaga deb aytilsa, chunki bu kitobning ma'nosi o'zi umrni saqlash deb nomlangan bir ma'nodagi kitob, ya'ni bu degani, ya'ni inson o'tayotgan vaqtiga achinishi. Xususan mana Ramazon oylari kelyapti. Bu Ramazon oyi ibodat oyi. Ko'proq mana shu oyda ibodat bilan o'tkazaylik degan bir ma'noda mana shu kitobni dars qilib boshladik. Va hamda inson o'zini o'tayotgan umrini his qilsin, ya'ni bilsin mana shu ma'nolarni. Mana shu ma'nolarni bir tushuntirgan tarzda bir qator bu darslarimiz o'tgan safargi darslarda ham aytib o'tganimizdek bir eslatma bo'ladi. Albatta boshqa bir ustozlarimiz darslariga bir eslatma. Va yana shu bilan birga kitobni sohibi Abul Faroj Abdurrahman ibn Jauziyni bir qator, ya'ni bu kishini aytib o'tgan bo'ldik va yana bu kishini oldin ham Talbiya Siblis deb nomlangan kitobini ham dars qilgan edik. Xo'p, yana bu kitobni mana kitobni sohibi 3 qismga taqsimlab chiqqan. Ya'ni 3 bobi bor, 3 bob. Birinchi bobni o'qiymiz hozir biz. Ya'ni birinchi bobda albatta birdaniga hammasini o'qiy olmaymiz. Endi qo'ldan kelgancha mana aytdik-ku, o'tgan safargi darsimizda ham rivoyatlar keltirgan. Shu rivoyatlarda sanatlarini tashlaymiz-da, o'qib ketaveramiz asosiy hadisning ma'nolarini. Bizga asosiy shu ma'nolari kerak. Endi mana shu rivoyatlarda asosiy nimalarda aytilgan? Mana shu 3 bobda o'tgan safar aytib o'tdik, yana bir qator shu birinchi bobini eslatib o'tsak, ya'ni insonning umri sharafli ekanligini bayon qilish bor. Va hamda shu umrda g'animat bilib qolish kerak. Vaqt o'tyapti, deydi-yu masalan. Bir katta odam masalan oldida tinmaysiz telefonda o'ynab o'tiradigan bo'lsangiz, vaqting o'tyapti, deb turib aytadi. Yoki kino ko'rib o'tirgan bo'lsangiz masalan, vaqting o'tyapti, sal foydaliroq ish qiling, deb turib aytiladi. Dunyo yo hayotingga foydali, ya'ni dunyo hayotiga yoki bo'lmasa oxiratingga foydali ish qiling, deb turib aytiladi-da. Ya'ni bundan maqsad, ya'ni inson o'zini o'tayotgan ana shu umrini vaqtiga sal achinishi. Mana shu ma'nolarni inson his qilish kerak. Ya'ni shu maqsadda ya'ni bu kitobda o'zi dars qilib boshlagan edik. Va yana shu bilan birga talib ilm bo'lgan birodarlarimizga ham bu dars bo'lib qoladi. Xo'p, mana birinchi bobdan o'qib ketamiz. Demak, birinchi bob umrni sharafini bayon qilish, ya'ni umrda ulug' ekanligini, sharafini bayon qilish bor. Va hamda umrni yaxshilikda g'animat bilib qolishlikka undov bor. Ya'ni umrda inson yaxshilik narsalarda sarflashlik kerak. Faqat yaxshilikda sarflashlik kerak. Mana shu narsaga ko'proq uyg'u berish kerak bo'ladi. Yaxshilik o'zi nima?
yaxshilik o'zi nima deb aytiladigan bo'lsa, o'zi fil xayr, yaxshilik kalimasi, ya'ni umumiy bir ma'nodada. Misol uchun ba'zi bir insonlarda, masalan, nazariyasida bu yomonlik bo'lishi mumkin. Masalanda jihod. Jihod bunday qarasiz insonlarda nazariyasida u yomon ko'rinadi. Nima uchun desa, chunki odam qiradi, odam o'ldiradi bular deydi. Ha, bu odam o'ldirish emas, bu ibodat bu. Masalan, u siz o'zingizning fikringiz bilan qaramang bu narsaga. Bu narsaga Alloh va Rasulining fikri bilan, ya'ni Allohning nimasi bilan, so'zi bilan, maqsadi bilan qarash kerak bo'ladi. Allohning maqsadi nima? Alloh subhanahu va taolo o'zi aslida bu hayot dunyoga bizni nima uchun yaratib qo'ydi? Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Jin va insonni faqat o'zimga ibodat qilish uchun yaratdim dedi. Ha, demak, mana shu ma'no topilish kerak-da sizdan ham bizdan ham. Mana shu ma'no topilish kerak bo'ladi. Xo'p, xullas, demak, tushunali, mana birinchi rivoyatni beryapti. Bu yerda mana yuqorida aytganimizdek rivoyatlarni keltirib ketavergan, lekin biz mana asosiy rivoyatlarni, shu hadislarni ma'nosiga e'tibor beramiz. Hozir mana birinchi navbatda Imom Ahmad va hamda Buxoriy rivoyat qilgan hadisni keltiryaptilar. Xo'p, bu hadis asosiy Ibn Abbosdan rivoyat qilinadi. Asosiy Ibn Abbosdan rivoyat qilinadi. Xo'p, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdiki, "Inna sihhata val farog'a ni'matan min ni'amillahi azza va jalla." Mag'bunun fihima kathiru minan nas. Siha va faroh, sog'lomlik va hamda bo'sh vaqt Alloh taoloning ikkalasi ham ne'matlaridandir. Ya'ni shu bo'sh vaqt bilan sog'lomlik vaqti Allohning ne'matlaridan ikkita ne'mat deb aytyapti. Allohning ko'plagan ne'matlari bor, mana shuning ichida ikkita ne'mat. Mana shu ikkita ne'matda, ya'ni sog'lom bo'lgan holatda va hamda faroh, bo'sh vaqtda ko'p odamlar aldanib qolgan deb aytyapti mana. Ko'p odamlar aldanib qolgan. Ya'ni mana shu hadisni sharhida, mana o'zi xoshiya qilib berib qo'ygan bu yerda, Musannif rahimahullohning o'zlari boshqa bir kitobida aytib o'tganlar. Ya'ni mana shu bu hadis o'zi aytganimizdek, Sahih Buxoriyda kelgan hadis. Mana shu hadisni ravshan qilib turib aytadilar. Bilingki, mana bir inson sog'lom bo'ladi, lekin ibodatga vaqti yo'q bo'ladi. Sog'lom ibodatga vaqti yo'q bo'ladi. Masalan, bir inson o'zi sog'lom bo'ladi, lekin nimaga endi ibodatga vaqti yo'q bo'ladi desa, chunki tirikchilik. Ertalab chiqadi, ishga ketadi, kech payt qaytib keladi. Uxlaydi, ertalab yana turadi, yana ishga ketadi, kech payt qaytib keladi. Mana shu inson deyshi. Ya'ni mana shu qaniydi men bo'sh vaqtlarim bo'lsa edi, o'tirib ilm o'qirdim deydi masalan. Shu aytadi mana ishlayotgan odamlar shu gaplarni. Qaniydi bo'sh vaqtim bo'lsa edi, bu ilm o'qishlik ibodat. Hademe talibiylar bo'lgan birodarlarimiz mana shu narsani tushunish kerak bo'ladi. O'zi aslida bu ishlayotgan holatini ham ibodatga aylantirsa bo'ladi. Ibodat qilsa. Albatta halol luqma bilan ishlab, mana shu narsa bilan ro'zg'or tebrataman deyotgan bo'lsa, bu ham ya'ni ibodat bo'ladi. Xo'p, xullas, lekin bizga hozir bu hadisdan kerak bo'lgan maqsad bo'lgan joyi shuda. Ya'ni gohida bir inson sog'lom bo'ladi, lekin ibodatga vaqti yo'q bo'ladi. Nimaga desa, tirikchilik sababidan shug'lanib turadi, mashg'ul bo'ladi. Va yana gohida bu inson ishlamaydi, bo'sh vaqti bo'ladi, lekin sog'lom bo'lmaydi. Bo'sh vaqti bo'ladi. Qarasiz, bo'sh vaqti yotadi masalan, lekin sog'lom emas, kasal. Demak, bandaga, agar insonga ikkita narsa jamlanadigan bo'lsa, shu ham sog'lom, ham bo'sh vaqti bor. Lekin dangasa bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bu dangasa bo'lsa, ya'ni bu fazilatli bo'lgan amallarga erisha olmasa, mana shu narsa o'zi haqiqiy aldanish bo'ladi-da. Dangasa yotadi, bo'sh vaqti bor. Ilm o'qiyman desa o'qiy oladi, masalan. Ko'rasiz, shunaqa holatda yuradi-da masalan. Hatto bu mujohidlarning ichida ham bor misol uchun. Boradi, ana shu rubotiga chiqadi, qaytib keladi, ana shu o'tiradi o'zini joyida. Ish qilmaydi, Qur'on yodlash yoki boshqa bir narsalarga harakat qilishni bilmaydi. Ya'ni mana shu narsalarni qilish kerak. Sharoit bormi ilmga? Sharoit bo'lgan chog'ida o'zi Ibn Mas'ud aytgani kabi, albatta ilm o'qib qolaver degan. Albatta kun kelib, albatta inson bir bosh bo'lib qoladi baribir. Yosh katta bo'lgan sari, siz kattasiz, siz gapiring deydigan bo'lib qoladi-da. Yosh katta bo'lgan sari shuna bo'lib qoladi. Ha, demak, mana shu vaqt kelishidan oldin inson ilmni olib boraverish kerak. Albatta ana shu gapiring siz kattasiz deydigan vaqtda sizga asqatadi mana shu. Demak, insonga agar bo'sh vaqtingiz bo'lsa, ham sog'lom bo'ladigan bo'lsangiz, lekin dangasa bo'lib qolsangiz, amallarni qila olmasangiz, mana shu o'zi aldanganingiz bo'ladi sizga. Mana shu o'zi sizni aldanganingiz bo'ladi. Kayfa va dunyo suqur riba. Aytayaptilar, qanday bunday inson aldanmasin? Dunyo vaholanki bu foyda ko'rib qolish bozori. Foyda ko'rib qoladigan joy bu dunyo. Mana shu joydan mana foydani olmayapti. Umr bo'lsa qisqa, umr qisqa. To'siqlar nihoyatda ko'p. Ya'ni inson mana shu narsadan foydalanmayapti. Qarang, mana shu Ibn Javziy rahimahullohning o'zlarini shu hadisga bergan sharhi. Demak, hadisni tushundik. Bu hadis insonning sog'lom vaqt nimasi bo'ladi? Sog'lomlik bir holati bo'ladi. Bo'sh vaqti bo'ladi. Lekin bu ikkalasi ne'mat deb aytilgan. Qani o'zi aslida ni'matan min ni'amillah. Allohning ne'matlaridan bo'lgan ikkita ne'mat.
Allohni ko'plagan sizga bizga berib qo'ygan ne'mati bor. Ko'zingiz ko'ryaptimi? Bu bir ne'mat. Buringizdan nafas olyapsizmi? Gapiryapsizmi? Tishlaringiz sog'lommi? Hamma yo'q, holatingiz bormi? Nafas olib turibsizmi? Hayotingiz o'tyaptimi? Mana shu narsa o'zi ne'mat bu. Juda ham ko'plagan ne'mat bor. In ta'uddu ni'matalloh fala tuhsuha. Allohning ne'matini agar hisob-kitob qiladigan bo'lsalaring, sanab-sanoqqa yeta olmaysizlar. Allohning ne'mati nihoyatda ko'p. Insonni mana sog'lom qilib qo'yishlik bilan birgalikda insonga ayol ato etadi Alloh taolo. Yoki bo'lsa bir ayol kishiga bir yaxshi solih bo'lgan juft ato etadi. Mana shu narsalarda hammasi Alloh taolo ne'matlari. Lekin mana shu ne'matlardan alohida ikkita ne'mat bor. Mana shu ne'matni bizga mana shu hadisda eslatib ketyaptilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Ancha muncha odam eslatgan yo'q, Rasululloh eslatyapti. Butun ummatni payg'ambari bu kishi. Ummatga mehribon bo'lgan kishi. Sog'lomlik va bo'sh vaqt ikkalasi ham ne'mat, lekin ko'p odamlar aldangan bunda. Sog'lom, masalan bir inson. Bo'sh vaqti bor, shu telefonni oladi, minnasaga kiradi, hali kitiratib o'tiradi. O'yin o'ynab o'tiradi. Bu haqiqiy aldanish bo'ladi. Mana shu narsalarni yig'ishtirish kerak bo'ladi odam. Shu aldanishning haqiqiy aldanish mana shu narsa bo'ladi. Mana Ramazon oyi kelyapti. Ramazon oyi xuddi odamlar bu oyda ibodat oyi emas. Yemoq, ichmoq oyi. Endi mana Ramazon kelyapti. Ramazonda men ishni to'xtataman. Yaxshi bir qo'yni so'yamiz, hali deniga bosib qo'yamiz, roza ichi, rozan tutib dam olib chiqamiz deydi. Ya'ni bu unaqa dam oladigan oy emas, yemoq, ichmoq oyi emas. Bu ko'proq inson o'zini ibodatda charchatadigan oy. Nima uchun deb aytiladigan bo'lsa, chunki Ramazon oyida insonni, ya'ni mana Ramazondan boshqa oylarda sizga ajr bitta beriladigan bo'lsa, roza oyida 10 barobarga ko'payadi. Ya'ni bitta ajringiz 10 ta qilib beriladi. Demak, 10 ta beriladigan bo'lsa, mana shuni yana ham ko'paytirishga harakat qilish kerakmi? Harakat qilish kerak, namozlar o'qish kerak, masalan, nafil ibodatlar. Masalan, qarasiz mana, bondotda o'qilgandan keyin quyosh chiqqungacha zikr qilib o'tirsa bo'ladi. Quyosh chiqqandan keyin 2 rakat namoz bor. Buni ishroq namozi. Ba'zilar endi farqini aytganda, va yana shu bilan birgalikda zuho vaqti bor. Salatul avvabin deb hadislarda keladi. Zuho namozi bu kunlar issiq bo'lib qolgan, ya'ni 10-11 vaqtlarda o'qiladi zuho namozi. Choshga vaqtda o'qiladi. Undan tashqari va yana shu bilan birgalikda mana peshinda sunnati bor. Peshinda sunnati bilan Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda keladi. Peshindan oldin 4 rakat, peshindan keyingi 4 rakat. Ya'ni o'zi aslida bari peshindan oldin 4 rakat o'qiysiz. Peshindan keyin 2 rakat o'qiysizmi? Shunga yana 2 rakat qo'shib qo'yasiz. Oddigina. Ya'ni shunaqa namozga kim rioya qilsa jahannam o'ti unga harom bo'ladi degan. Bu hadisni Imom Termiziy rivoyat qilgan sahih degan. Masalan, shunga rioya qilib qolish kerak bo'ladi mana. Ramazon oyida xosatan ko'proq e'tibor berish kerak. Va yana Imom Termiziy rivoyat qilgan sahih degan hadislardan asrdan oldin 4 rakat namoz bor. 2 rakat 2 rakat qilib o'qiladi lekin namoz. Rojihi shu. Mana shu namozlarga kimda kim yaxshi bir e'tibor beradigan bo'lsa, ya'ni mana shu kim o'qsa asrdan oldin 4 rakat deyilgan Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda Allohning unga rahmati bo'lsin deyilgan. Va yana shomdan oldin 2 rakat bor. Lekin shomdan keyin Imom Termiziyda bir hadis keladi. Kimda kim 6 rakat namoz o'qisa 12 yillik gunohlari kafarat bo'ladi. Bu zaif hadis bu. Yoki salatu masalan tasbih namoz deb aytiladi. Bu zaif hadis bular. Bularga amal qilinmaydi. Boshqa hozir mana aytayotganimiz sahih hadislarda. Yana aytmoqchi bo'lganimiz insonda mana Ramazon oylarida shunaqa bir ibodatlarni qilib qolishga, Qur'on o'qishga vaqti bo'ladi, lekin qilmaydi. Aldangan inson. Shu Ramazon keldi deguncha bo'ldi, dam bo'ldi. Kino ko'rib, telefon kitratib, Facebookni ochadi. Yoki bo'lsa anu TikTok degan narsalar bor. Yana ba'zi narsalari bor. Shuni ochadi, o'tiraveradi mana shunda. Vaqt o'tkazib. Alloh taolo saqlasin, mana bu musibat bu. Bu ya'ni inson xursand bo'ladigan narsa emas, bu narsa musibat. Demak, mana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam butun ummatga nasihatgo'y bo'lgan kishi, butun olamlarga rahmat qilib jo'natilgan kishi. Mana shu Rasululloh bizga achinib gapiryaptilarki, sog'lomlik va hamda bo'sh vaqt bu Allohning ikkalasi ham ne'mati bo'lishi bilan birgalikda ko'p odamlar mana shu narsada aldangan. Xo'p. Bu tushunarli. Endi keyingisi Shaddod ibn Avsdan rivoyat qilinadi. Aytadi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Al-kayyisu man dana nafsahu va amila lima ba'da al-maut. Wal-ajizu man atba'a nafsahu hawaha va tamanna alallohi azza va jalla al-amani." Xo'p. Endi bu hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytyaptilar. Bu hadisni Abdulloh ibn Muborak Zuhd kitobida Imom Ahmad Termiziy rivoyat qilib keltirgan. Xullas isnodida gap bor, lekin ma'no jihatdan sahih. Ulamolar oladi bu hadisni. Xo'p, aqlli bo'lgan kishi deb aytilgan mana hadisda. Al-kayyis, mandana nafsa, o'zini taslim qilgan odam bo'ladi. Aqlli bo'lgan kishi o'zini taslim qilgan odam bo'ladi. Ya'ni qanaqa qilib taslim qiladi? O'zini bo'ysundiradi. Ya'ni o'zini nafsiga qul bo'lib qolmaydi, balki nafsini qul qiladi. O'zini nafsiga qul bo'lib qolmaydi.
Masalan, inson o'zi nafsiga qul bo'lib qolish qanaqa bo'ladi desa, buni bitta ko'rinishi inson ko'yni tusagan narsani yeyish. To'g'rimi? Bor bu narsa, masalan, inkor qilinmaydi. Ko'yni tusagan narsani masalan, yegisi kelyapti. Bir qarasiz, pechenye yegisi kelsa, bir qarasiz, pirog yegisi keladi. Bir qarasiz, masalan, kabob yegisi kelsa, bir qarasiz, osh yegisi keladi masalan. Ko'yni tusagan narsani yeyishlik bu mubo, bu narsani biz qarshichilik qilmaymiz. Lekin asosiy inson mana shu o'zi nafsiy qul bo'lib qolish deyiladi-da. O'zi asosiy yemoq tarafidan ketadi inson. Demak, aqlli bo'lgan odam o'zini o'ziga qul bo'lmaydi, balki o'zini ana shu nafsini qul qiladi. Nafsini bo'ysindirgan odam bo'ladi. Va hamda va amila lima ba'dal maut, o'limdan keyingi narsaga amal qilgan odam bo'ladi bu aqlli odam. Ojiz odam bo'ladigan bo'lsa, man atba nafsahu hawa. Ya'ni o'zini havoi nafsiga ergashtirgan odam bo'ladi. O'zini havoi nafsiga ergashtirgan odam bo'ladi va Allohga bir qancha orzularni qiladi. Nima degani endi bu? Demak, yuqoridagi jumla tushunarli. Ya'ni aqlli bo'lgan odam o'zini bo'ysindiradi va hamda o'limdan keyingi narsaga amal qiladi, deyapdi. Xo'p, o'limdan keyingi narsaga amal qiladi, ya'ni bu oxiratga amal qiladi. Namozlar o'qib qoladi, zikrlar qiladi, tasbihlar aytadi. Misol uchun, endi masalan ba'zi bir ayollarni ko'rsangiz, masalan nima deydi? Men hayizman, hozir hech narsa qilmayman deydi. Hayizligini peshta qiladi masalan. Bu peshta qiladigan holat emas, balki hayiz holatida to'g'ri namoz o'qilmaydi, roza tutilmaydi, Qur'on o'qisa bo'ladi. Masalan, endi ba'zilar chiqib aytadi, "Yo, hayiz ayol Qur'on o'qishi mumkin emas u." Ha, masalan, hayiz ayol ham Qur'on ushlashdan qaytarilgan deydi. Bu haqida biz oldin gapirib chiqqanmiz, ya'ni bu haqida biron bir sahih rivoyat yo'q. Sahih, mana ayol kishi Qur'on o'qimasa hayiz holatda degan rivoyat yo'q. Shuning uchun ham bu narsani gapirganmiz. Ya'ni dalillar bilan gapirib o'tganmiz. Xullas, hayiz bo'lgan ayol Qur'on o'qisa bo'ladi, boshqa zikrlar qilsa bo'ladi, o'tirsa ana shu zikr qilib. Ramazon oylarida mana shu narsalarga, ya'ni e'tibor berish kerak bo'ladi-da. Demak, ana shu o'limdan keyin amal qiladi, ya'ni o'limdan keyingi narsa uchun amal qilgan odam shu aqlli odam degani shu. Ojiz bo'lsa o'zini havoi nafsiga ergashtirgan odam bo'ladi. Ya'ni val ajizu man atva nafsahu hawa, ya'ni bu degani o'ziga o'zi qul bo'lib qolgan odam bo'ladi-da. Ya'ni o'zini nafsini havoi nafsiga ergashtirgan odam bo'ladi degani, ya'ni nafsi mana yuqorida aytdik-ku, nimani tutsasa shuni qiladi. Shuning uchun ba'zilar aytadi o'zi mana sheriy tarzda kelgan endi bu arab tilida, agar qorningga va hamda farjingga so'ragan narsani beradigan bo'lsang, sen halok bo'lding deyaver. Halok bo'lding sen deb turib aytgan. Ya'ni bu degani halok bo'lding degan tamomiy ya'ni o'lasan qolasan degani emas. Ya'ni inson o'ziga o'zi qul bo'lib qolganligini ifodalaganda, inson o'ziga o'zi qul bo'lib qolgan. Demak, inson o'zini farjiga, o'zini qorniga so'ragan narsasini bera olmaydi. Bu inson o'ziga o'zi qul bo'lib qoladi. Ya'ni keyin mana shunaqada inson masalan qo'yoq-qo'y go'shtni oshitda, ay, men tishini kavlab inshaalloh biz ham shahid bo'lamiz. Yo, to'g'ri, o'sha inshaalloh shahid bo'lamiz deb aytishi yaxshi. Bu quruq bu orzu havasda bu. Ana shu shahid bo'lishlik uchun yoki bo'lsa, masalan, bir ilm o'qishlik uchun masalan, u jiddiy jahd qilish kerak bo'ladi. Quruq bo'lmaydi, ya'ni bu narsa bilan. Ko'p narsalardan voz kechish kerak bo'ladi masalan. Ko'p narsalardan voz kechish kerak bo'ladi. Mana shu narsa bilan inson o'zini ana shu orzu qilgan narsalarga erishadi. Xo'p, bu hadis ham tushunarli. Endi keyingisi Abdurrahman al-Arashdan keladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan kelyapti asosiy. Bu hadis Imom Termiziy rivoyat qilgan hadislardan. Bu hadisda ham isnodda gap bor, lekin ma'no jihatdan sahih hadislar bu ham. Xo'p, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Xullas, hadis bizga kerak bo'lgan joyi Badiru bil a'mali sab'a. Hal tantazirunna illa faqran munsiya aw ghinan mutghiya aw maradan mufsida aw haraman mufannida aw mautan mujhiza. Badir bil amali sab'a. 7 narsadan oldin amalga shoshilib qolinglar degan. Ya'ni amalni tezroq qilib qolinglar. Hali 7 ta narsa bor. Shu kelgandan keyin sizlar amal qila olmay qolasizlar deganida bu. 7 ta narsa bor. Ha, demak mana shu narsadan oldin amalga shoshilinglar. Buni yuqorida aytib o'tdik. Ya'ni o'tgan safargi darsda aytdik-ku, Ibn Javziy rahimahulloh o'zi muhaddis bo'lgan kishi. Bu hadislarni keltiryapti, mana ba'zi bir hadislarda isnodida gap bor, isnodida gap bor, lekin shunday bo'lsa ham keltirgan. Nima uchun deb aytiladigan bo'lsa, chunki hadis ma'no jihatdan to'g'ri. Boshqa hadislar bilan, mana Sahih Buxoriy, Sahih Muslimda kelgan hadislar bilan ma'no jihatdan to'g'rilab olsa bo'ladi-da. To'g'rilab olsa bo'ladi. Haqiqatan ham mana 7 ta narsadan oldin mana amalga shoshilinglar deyilgan. Hozir bittasi aytadi endi masalan. Endi bu yerda mana ba'zi bir narsalar masalan qiyomat kelib qolsa. Mana quyosh botgan tarafidan chiqib qoladigan bo'lsa, mag'ribdan chiqib qolsa. Ya'ni inson iymon keltirsa ham iymoni foyda bermaydi. Iymoni foyda bermaydi, chunki bu inson kech qoldi. Vaqti o'tdi ketdi endi. Ha, demak mana shu vaqtga rioya qilib qolish kerak bo'ladi. Demak mana bizning mavzuyimizga tegishli bo'lgan narsa shuda. Bu kitobimizning nomi Hifzul Umr, umrni saqlashlik edi. Ha, demak mana shunga rioya qilib qolish kerak.
Demak, 7 ta narsadan oldin amalga shoshilib qolinglar deyapti. Sizlar faqat bir faqirlik holatini kutib turibsizlarmi? Mana hadisda kelyapti bu narsalar. Faqirlik holatki, ya'ni munsiya, ancha-muncha narsani unuttirib tashlaydigan faqirlik holati. Ya'ni bu degani, shunaqa insonga faqirlik kelib qoladiki, bu amalni unuttirib tashlaydi. Ya'ni bu degani shu tirikchilik bilan mashg'ul bo'lib qoladi. Faqat shu narsa bilan bo'lib qoladi. Ibodat, namoz, niyozi, boshqa narsasi tuzuk quruq qila olmaydi. Chalapula bo'lib ketadi hamma yo'q. Mana shu holatni kutib turibsizlarmi sizlar? Mana shu holat kelsa kim amal qilasizlarmi? Qila olmaysizlar. Balki hozirdan qilib qolinglar. Au g'inan mutghiya yoki bo'lsa boylik kelishini kutyapsizlarmi? Ha, shu bir qo'limga 3-4 so'm pul tushib qolsa, keyin bir ibodat qilib yotaman. Ha, shuna deydi-da masalan ba'zilar. Ha, bir oz-moz ishlab olsam, keyin ilm o'qiyman deydi. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Inson albatta qiyinchilik ko'rishli kerak bo'ladi. Shuning uchun ham ulamolar aytgan gapi, ya'ni rohatga rohat bilan erishilmaydi. Bu ilm rohat. Bu rohatga siz qo'y yoq qo'y go'shi yeb ilmga erisha olmaysiz. Balki inson albatta o'zini och qoladi, to'q qoladi, gap eshitadi, har xil holatlar bo'ladi. Mana shu narsalarga sabr qilish kerak bo'ladi. Ko'chada qolib ketish holatlari bo'ladi. Hamma yo'qqa sabr qilish kerak. Albatta mana shundan keyin Alloh subhanahu va taolo beradi. Siz sodiq bo'lishingiz kerak mana shu. Ilm talabidamisiz, din yo'lidamisiz? Sodiq bo'lishingiz kerak. Sidiqda bo'ladigan bo'lsangiz, Alloh taolo sizni sidiq holatingizni ko'rib turib, ha bu banda mana din ustida sodiq turibdi, deb beradi Alloh taolo. Lekin ozgina shoshilmaslik kerak. Ozgina shoshilma, shoshilgan qiz ergalchimasdi-yu. Xuddi shunaqada. Ya'ni o'zi aslida bu qoidada ham zikr qilinadi. Va minista ajala bi shay'in qabla awanihi wa qabla bihi mani. Qaysi bir kishi bir narsaga vaqtida oldin shoshiladigan bo'lsa, u mahrum bo'ladi. Demak, mana hadisda shu 7 ta narsadan oldin amalga shoshilib qolinglar deb turib, birinchisini aytdik. Ya'ni sizlar faqat shunday bir faqirlik holatini kutib turibsizlarmidiki, u faqirlik holat kelgandan keyin unuttirib tashlaydi ancha-muncha holatni. Yoki bo'lsa boylik holatini kutyapsizlar. U tug'yonga ketkizadigan boylik holatini. Ya'ni shu 3-4 so'm qo'limga pul tushib qolsa, ha keyin amal qilarman yoki keyin ilm o'qirman deydi masalan ba'zilar. O'qiy olmaydi. Au marodan mufsida yoki bo'lmasa fasod qiluvchi bir kasallikni kutib turibsizlarmi? Ya'ni bir kasallikni kutib turibsizlarmi? Ha, kasal bo'lsam, uyda bir yotgan vaqtimda keyin ibodat qilarman. Xuddi shuna deydi masalan bizdek. Yosh katta bo'lgan ana shu odamlardan eshitganmiz, o'zimiz ham eshitganmizda bu narsalarni qancha. Ha, hozir yozsan o'ynab kulib ol. Nima qila katta bo'lganingdan keyin masalan qilasan ibodatlaringni deb turib aytadi. Yoshlik davrini surgil deb turib, xuddiki ali ba'zi she'rlarni ham aytib qo'yishadi. Yoshlik davrini surgil, qarib to'at qilursan deb. Ya'ni mana shu yoshlik davrida o'ynab kulib qol, keyin qarigandan keyin ibodatingni qilib yotasan deydi. Bu qarigandan keyin ibodat bo'ladimi? Ya'ni inson yoshlik vaqtida ibodatni lazzatini his qilsa, qarigan vaqtda u ibodat unga rohat bo'ladi. Yoshlik vaqtida qiynalsa, qariganda unga rohat bo'ladi. Demak, shu bir fasodga chiqib keltiradigan bir kasallikni kutib turibdimi? Ya'ni kasal bo'lsam keyin amal qilaman deb turib. Shu holatni kutyapsizlarmi deyapti Rasululloh. Aw haroman mufannida yoki bo'lmasa qarilik holatini kutib turibsizlarmi? Bu qarilikki mufannida insonni tamomiy foniy qilib qo'yadi, ya'ni yo'q qilib qo'yadi. Hamma narsaga orinadigan, oriydi, kasal bo'ladi, umr oxirlab qolganligini alomati, soch soqoli oqarib qolgan, bir beli oriydi, bir oyog'i oriydi. Mana shu holatni kutib turibsizlarmi? Keyin mana shu holat qarisang, keyin ibodat qilasan degan shu gapga ishonib yuribsizlarmi demoqchida? Aw mautan mujhiza yoki sizlar o'lim holatini kutib turibsizlarmi? Keyin amal qilasizlarmi? Ya'ni mana shuncha narsadan oldin amal qilib qolinglar deyapti. Shuncha narsadan oldin amal qilib qolinglar. Ya'ni bu o'lim holatini kutib turibsizlarmiki, u o'lim kelgandan keyin bo'ldi, hamma narsa to'xtaydi. Mujhiza degani to'xtaydi, bitadi hamma narsa. Avi dajjal yoki dajjalni kutib turibsizlarmi? Dajjalni, ya'ni shu dajjal chiqsa keyin biz ham dajjalga qarshi jihod qilib keyin amal qilib qolamiz. Yo'q, hozirdan jihod qilib qoling. Hozirdan jihod qilib qoling. U dajjal kelgunigacha bir qolishni orzu qilmang. Ularda aksar ana shu dajjal tarafda bo'lib qolsangiz. Ya'ni inson mana shu holatlardan saqlanish kerak, Allohga duo qilish kerak bo'ladi. Avi dajjal fasharru g'oibin yuntazor, avi sa'ata fas-sa'atu adha va amar. Fasharru g'oibin yuntazor. Yoki dajjalni kutib turibsizlarmi deb turib, shu dajjal bu hali mana kutilayotgan eng bir yomon g'oyib bo'lgan narsa deb aytgan. Ya'ni bu g'oyib, dajjal g'oyib, lekin bu kutilyapti. Eng yomon narsa o'zi shu dajjal deyapti. Yoki sizlar qiyomat kelishini kutib turibsizlarmi? Qiyomat kelsa keyin amal qilasizlarmi? Mana shu narsalardan oldin amalga shoshilib qolinglar deyapti Rasululloh. Qiyomat u nihoyatda kelsa, u dahshatli voqea bo'ladi.
dahshatli bo'ladi u. Ya'ni inson u bo'ldi, unda amal qilaman degan narsasi qolmaydi endi. Xo'p, xullas bu aytganimizdek, bu hadisni isnodida gap bor, lekin ma'no jihatdan sahih. Ma'noda aytganimizdek, mana bu pastda mana keltirib qo'yibdi buni, ya'ni ba'zi bir xoshiya qilib tagida berib qo'yibdi. İmam Müslim'den, İmam Müslim rivayet kıyan hadis var eken, Badiru bil ameli sitten altı narsadan aldın, amelke şaşılıp kalıyorlar, deyip durup eğitilgendi. Şu kıyas, batken tarafından çıkışıdan aldın, kıyas batken tarafından çıkışıdan aldın, yok ki duhan, tütünden aldın. Hazır bu kıyas batken tarafından çıkışı bu kıyamet alamatları. Yani bu vakit keti yaptı mı? Keti yaptı vakit. Demek bana şunca narsadan aldın, amelke şaşılıp kalıyorlar. Yok ki duhan, tütün bu. Şundan aldın, tütünden aldın, shoshilib qo'yinglar. Ya'ni tutun bu qiyomat alomatlari yoki dajjaldan yoki bo'lsa dabba. Mana shu narsalardan oldin amalga shoshilib qolinglar. Aw khosati ahadikum aw amrul amma yoki bo'lsa sizlarning xos bir ishingizdan oldin. Mana xos insonning o'zining ishi. Bo'ldi, masalan, bo'ydoq odam uylandi, amaldan qoldi. Tirichilik boshlanadi endi. Ilmdan qoldi bo'ladi-da. Mana ilm o'qib yurgan mana birodarlar ko'riladigan bo'lsa, nimaga kirdi? Uylandi, ya'ni ancha muncha nimadan to'siladi. Ya'ni bu degani bo'ldi, uylanishi ilmga qarshi, ilmga to'siqlik qiladi degani emas. Masalan, inson sharoiti bo'lsa, bemalol mazza qilib o'qiydi. Lekin misol tariqasida aytyapmiz-da endi buni. Yoki bo'lsa umumiy bir ish. Mana shu holatlardan oldin, ya'ni amalga shoshilib qolinglar, deb turib mana hadislarda aytilgan. Xo'p, vallohu alam, bu hali mavzularimiz davom etadi inshaalloh. Bu haqida rivoyatlarda bir qanchasini keltirgan inshaalloh. Buni kelasi safar o'qib davom etkazamiz. Alloh taolo o'zi darslarimizni doimli va hamda manfaatli qilgan bo'lsin. Mana shu yerda to'xtaymiz bugunchalik. Alloh alam, subhanakallohumma bihamdika la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayhi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.